Yaxshimisan? Nega bu yerda turibsan, tinchlikmi? Sizga bir muhim gap aytishim kerak. Bafurji gaplashmasa bo'lmasdi. Shu uchun shu yerga chaqirdim sizni. Gapni cho'zma, nima bo'ldi, gapir. Mana o'lgim kelyapti. Yangam, sani toming ketganmi? O'zi bitta ishonganimsan-san, bilasan. Sendan boshqa hech kimni tan olmayman. Buraqa gaplarni gapirmagan yuragimni siqib, nima bo'ldi et? Kim seni xafa qildi? Menga et shuni. Nimaga meni hech kim yaxshi ko'rmaydi? Unaqa dema, men seni yaxshi ko'raman. Nima bo'ldi? Kim seni xafa qildi? Menga et, yerni tegidan bo'lsa ham topaman uni. Aka. Shohruh akam boshqa oilasi bor ekan. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Klon. Artsi. Uni hali bunaqa mahorati ham bor ekan-da, ya? Hozir qatta ekan o'zi. Bilmadim. Men uni qatta bo'lsa ham baribir topib, tovbasiga tayyorlayman. Menga ishonsa, sas qilma, bo'ldi, ke. Sovuqda ko'p turma, kasal bo'lib qolasan. Ketdik, yur. Mashinani bollab olib berishadi, o'tir. Alo. Assalomu alaykum. Dunyoda xizmat ko'rsatgan artist Shohruh Hamdamov. Yaxshimasman. Shu desiz. Sizni ko'rib, bir gaplashib kelib qoldim. Mani yaxshi taniysiz. Yagonani akasi sifatida ko'cha kuyda tanish bilishlardan eshitgandirsiz. Ozmoz eshitganman, bilaman. Yaxshi eshitgan ekansiz u, lekin yaxshi bilmas ekansiz. Nimani bilishim kerak edi, tushunmadim. Timur nafaqat o'zini, balki yaqinlarini ham xafa qildirib qo'ymaydi. Men bilishim kerak bo'lgan narsani bilaman.
Qo'yani yoki menga qiziq emas, yoki bilish istamayman. Shunaqa. Uzoqdan olib kelmasdan tangal gapirsangiz yaxshi bo'lardi. Shoshayotgandim. Ha. Kostyumingiz yaxshi chiqdi. Rahmat. Rahmat. Yo, artis. Eplasi ikkinchi xato emasmidi? Ha? Birinchi xotinni eplab qo'ychingmi? Keyin menga tusachi. Uchtami, beshtami, xohlaganingcha xotin qil. Eshitdingmi? Faqat mana seni, sani bu shaltolar yitib xafa bo'lib qolish kerak emas. Birinchidan, seni mukoyiga qarab aytganlarni qilasan. Siz ham turasiz juda ham yarashibdi. Birinchidan, artistmas, artist bo'ladi. İkincidan, xotinga keladigan bo'lsa, men hech qanaqa ikkinchi xotinim yo'q. U meni birinchi va xudo xolasi oxirgi xotinim bo'ladi. Ey, bu gaping bilan nima demoqchisan? Mani seni ikkinchi xotiningga aylanib qolyaptimi shu? Yo'q. Siz singlingiz. Bu mani ikkinchi xotinlikka aloqasi yo'q. Biz xabaringiz bor, dadangiz bilan. Anavi gapi bilan ishim yo'q. Hoziroq borasan-da oldiga. Bundan kechirim so'raysan. Ani xotinchiga javob berasan. Tushunarlimi? Mani tushundingmi? Menga sizning gap qiziqtirmaydi. Men buni emas. Ko'nglingizni qo'yaman. Shunaqa degan. Bu gapingga xalas qilasiz. Men qilgan ishim uchun hech qachon afsuslanmaganman. Agar gaplashib bo'lgan bo'lsak, menga ruxsat bering. Assalomu alaykum barchaga, xayrli kech. Aziz muxlislarim, qalaysizlar? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Farg'onadan salom, va alaykum assalom. Siz nashaddi muxlisizmiz, rahmat katta. Salomat bo'linglar. Boringlarga shukr. Men ham sizlarni juda yaxshi ko'raman. To'g'risini aytsam, sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Ijodda nima yangiliklar? Ijodda yangiliklar juda ham ko'p. Yangi filmlar suratga olyapmiz va bugun mana hozir yangi filmimizni premyerasiga ketyapmiz. Xudo xohlasa sizlar bilan o'sha yerda ko'rishamiz. Kostyum yarashibdimi? Bo'ldi, bo'ldi. Bemalol qilavergin. U yoqdan xavotir olma. Men borman-ku. Ha. Hammasi yaxshi bo'ladi.
Qarang lekin. Boshqa takrorlamasin, chunki gaplashamiz. Assalomu alaykum, Hojiyin. Yaxshimisiz? Charchab qolmayapsizmi? Yaxshi ishlayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Ishlar urushib qo'yayotgandim-da, hammasi o'z o'rnida bo'lsin, o'z vaqtida bo'lsin deyapti. Yaxshi. Hojiyin, kecha siz aytgandek hamma kameralarni kuzatdim. Keyin mana buni ol. Bu nima, Hojiyin? Konvertmi? Bu mengami? Bu mengami? Rahmat, Hojiyin. Rahmat. Ishonchingiz oqlayotganimdan juda ham xursandman, Hojiyin. Yana ham ko'proq ishlab, ko'proq ma'lumotlarni yetkazib, sizni xursand qilaman, Hojiyin. Ey, Galvars. Bu senga emas. Mana bu yerda manzil yozilgan. O'sha yerga tashab kelasan. Senga kelsak. Hali ishonchimni oqlaganingcha yo'q. Bu nima deganingiz, Hojiyin? Axir, qo'limdan kelganini qilyapman, Hojiyin. Ishxonada nima bo'layotgan bo'lsa, oqizmay tomizmay sizga yetkazyapman. Butun mehmonxonani o'zim nazoratga olyapman. Yana nima qilishim kerak, Hojiyin? Menga qara. Bu dunyoda faqatgina gap yetkazish, ko'cha tilida aytganda, kazyonlik qilish bilan yaxshi ishchi yoki yaxshi odam bo'lib qolmaydi. Odamga jasorat ham kerak. Erkak bo'lish kerak. O'zingga sodiqligingni isbotlash uchun faqat gap yetkazish kamlik qiladi. Menga esa sadoqat kerak. Menga gap tashiydigan odam ertaga boshqaga ham gap tashiydi. Shundaymi? Hojiyin, siz meni hali yaxshi bilmas ekansiz. Men siz o'ylagandek faqatgina gap tashiydigan oddiy it emasman. Kerak bo'lsa, Hojiyinim nishoni uchun sher bo'lishga ham tayyorman. Buni vaqt ko'rsatadi. Bor, buni olib ber. Xo'p, bo'ladi. Azizlar, mana men yetib keldim. Xudo xohlasa yaxshi o'tadi degan umiddaman taqdimotimiz. Agar sizlar qo'llab-quvvatlab tursanglar, Xudo xohlasa. Thank you.
kun bo'yi ishlar bilan bo'lib kela olmadim. Shunga tinchlikmi? Nima kayfiyating yo? Yo'q, yaxshi. Hammasi joyida. Shunchaki shunchaki bir narsa aytgani kelgandim. Xo'sh, nima ekan? O'rta ovlasam, bu gap senga aytsam aytmasam qaliga. Mana, choy olib keldim. Shabnam, qalaysan? Ozod, qalaysan, yaxshimisan? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Qalay, charchab qolmadinglarmi? Uzr, kun bo'yi vaqtim bo'lmadi. Halaga bilasizlarmi, sizlarda bir gapim bor edi. Faqat mana to'g'ri tushuninglar. Men bu gapni ichimda saqlab yura olmayman. Xullas, shu gapni sizlarga aytishim kerak. Uzr, nima bo'lgan taqdirda? Xo'p, uzr. Alo, hoy. Toxtang, sizlarga bu yerga mumkin emas. Bolamga nima bo'ldi? Hammasi joyida, yaxshi, hammasi bolangiz yaxshi. Hozir operatsiya xonasiga olib kirib ketishdi. Men ahvolini ko'rishim. Xalal bermanglar, qo'ymanglar. Qani haligini aytib keting. Bolam endi nima bo'ladi? Bo'ldi, chiqdi. Bolam nima bo'ladi? Ah!
qilishsin meni bolam? Hozir axir oyi. Bilasiz-ku operatsiya bo'layotganda kirishmaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr, kirdingiz, kirib kelardim. Siz kimsiz? Bugun Shafyor amaki kelish kerak edi. Men o'sha kishi deb o'ylabman. Ha, Shafyor amakini aytyapsizmi? Ha, bir narsa olib kelish kerak edi. O'sha narsani mendan berib yuborishdi. Ha, keling, o'tiring. Kiring. Nega turibsiz? Ayo, Nafal aka, pul tashlab kelgan dedilar. Shunga kelgandim. Shuni berib qo'yib ketaman. Xo'p, keling. O'tiring. Bir piyola choy ichib ketarsiz. O'tiring. Bu yoqami? Shu yerga yonimga. Anavi qari cholni yo'qotib yaxshi qipsizlar. Mana siz boshqa gap. Bir ko'rganda xursand bo'lib ketdim. Istarali bo'lganingiz. Biz ham endi oddiy odammiz. Biror narsa ichasizmi? Qo'y beraymi? Yo, shart emas. Mayli, men ketaman, ketishim kerak. Xullas. Bolam, qanaq qilib u meni o'g'limni ko'rmasligi mumkin. Ko'zlari qayoqda ekan? Endi qochib ketgan deyishyapti. Bilmasam. Qattiq o'rganyapti-ku. Shunga xushdan ketganlar. Oy bo'lsin, siqilmang. Qo'z chiqadi. Bolam ichkarida joni bilan talashyapti. Qanday qilay, siqilmayman bolam. Shohrux aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shohrux akamga nima qildi? Nima bo'ldi? Xaliga. Men ko'rmasam bo'lmaydi. Keling. Qo'y boring. Bir ko'ring. Mumkin emas ekan. Hoz chiqadi. Qara bo'lsam bitta ko'rayman. Bo'ldi, o'zingiz bo'lsin. Hoz ruxsat bermaydi baribir. O'ylaysiz, o'rgilsin. Uyushmayapti, ko'rsatishmayapti. Sizlar o'tirib turinglar, men hozir suv olib kelaman. Qo'y o'tirib turing, iltimos. Qanaqa bo'pti, nimaga? Kim o'g'irdi, o'zi qayerda bo'ldi? Yo'lda o'tayotganda tasodifan urilib ketganmi bilmayman, lekin mashina urgan, mashina egasi yo'q, qochib ketgan bolam. Ular ham bir tuziroq, bir narsani gapirishmayapti. Ahvollari qanaqa ekan? Bilmayman bolam, bilmayman. Hech narsa yetishmayapti. Men Shohrux akamsiz yashamayman, oyijon. Ularga bir narsa bo'lsa, men ham o'laman. Bo'ldi bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi niyat qilaylik bolam. To'g'risi siz bilan tanishganimdan xursandman. Oldik. Men ham xursandman.
qanaqasini aytsam? Qisqa muddatda Nafal akamni ko'ngillaridan joy olish qiyin. Bu narsa hammaga ham nasib etavermaydi. Qoyil. Shu vaqt ichida sizga mehmonxonani qolaversa menga mana buni tashlab ketishi ham sizga ishongan. Demak, juda ham kerakli inson ekansiz. Bu narsani hammaga ham ishonavermaydilar. Ayniqsa meni hech kimga ishonmaydilar. Tag'in anavi tannos xonimchalari bilib qolmasin dedilar-da. Hech yoqtirmayman shu zilolani. Keyin anavi erkatoy o'g'illarni ham. Xafa bo'lmaysiz, sal mas bo'lib qoldim. Ichimdagilarni gapiryapman. Havasi joyida. Mabodo siz u bilan tanishmasmisiz? Kim bilan? O'sha zilola bilan-chi? Yo'q, men umuman gaplashmaganman u bilan. To'g'ri qilasiz. Unaqangilar bilan gaplashmang. Alo. Jonim. Rahmat, kattakon, oldim. Ko'p berib yuboribsiz-ku. Men faqat 3000 degandim. Rahmat, azizim. Ketdi. Eshikdan jo'natdim. Yangi ishchimi deyman? Juda ham yaxshiga o'xshaydi. O'zim shunchaki. Yo'q, umuman ortiqcha gapirmadi. Hattoki ko'zimga ham qaramadi. Anavi eski shoferiz bordi-ku, Bezbet. Uyigacha kirib kelardi. Ko'zimga baqirib qarab turardi. Xo'p, Asalim, rahmat. Yo'q bo'lib ketmang, kutaman sizni. Xo'p, jonim. Mayli, men bora qolay. Ancha qolib ketdim. Voy. Sal ko'p ichvordim shekilli. Oyoqdan tushibdi-yu. O'tirsangiz bo'lardi. Yo'q, mayli, bora qolay. Rahmat. Keyingi safar sizni kofega taklif qilsam maylimi? Keyingi safar? Siz meni kofega. Yaxshi. Siz menga yoqib qoldingiz. Sizdan yaxshi hamroq chiqar ekan. Mayli. Kelishdik. Buguncha xayr. Yaxshi dam oling. Yaxshi yetib oling. Xotiroblar, hammasi yaxshi. Tinchlaringlar. Bemorni hozir jonlantirish bo'limiga oling. Ahvoli yaxshimi, bolammi? Yaxshi, faqat xushsiz. Jon bolam. Hozir xushda emas. Uzoqdan bo'lsa ham men bolamni ko'ray. Faqat bilasizmi, bir kishiga ruxsat bera olamiz. Oyjon, siz kira qoling, keyin kirib chiqaman. Yaxshi bolam. Xo'p. Qana keling. Пожалуйста, побыстрее, если можно. Хоп. Побыстрее, пожалуйста. Быстрее.
пожалуйста. Doktorlar
o'ziga kelmadi. Biror narsa deyishimiz qiyin deyapti. Yaxshi niyat qilyapmiz, bolam. Men sizni tanimadim. Hamkasbimisiz? Birga ishlaysizmi o'g'lim bilan? Ma aytaman sizga kimligini oyijon.